Bu darsimizda Premiere Pro'da mana shunaqa effektlarni ko'rib o'tamiz. Videolarimizni qo'llab-quvvatlash uchun, bizlarni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lishlaring bizlar uchun juda ham muhim. Qancha ko'p obunachi bo'lsa, shuncha foydali bepul kontentlar, bilimlar chiqarib boramiz. Do'stlar, e'tibor beramiz. Bu yoqda hozir sekvensiya ochilmagan, hech narsa, timeline'da hech narsa yo'q. Buni timeline'da noldan ochamiz. Masalan, sekvensiyaga kirib olamiz. O'zimizga kerakli holatda men JS YouTube Full HD deb yozib qo'yibman. Sizlar o'zingizlar uchun alohida qilib olsanglar bo'ladi. Masalan, buning uchun settings kirasizlar. Settingsda mana bunaqa alohida mana shu formatda tayyorlab olasizlar va save preset tanlaydigan bo'lsanglar, yangi oyna ochiladi va bu yoqqa masalan YouTube Full HD deb yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Masalan, okni bosadigan bo'lsanglar, customda ichidan, mana customda ichidan bu yoqda bizga ochiladi. YouTube mana Full HD. Endi buni bitta okni bosib, bemalol ochib, foydalanib ishlatsanglar bo'ladi. Endi videoni, klipimizni bu yoqqa tashlab olamiz. Keep existing buni okni bosib olamiz va mana holatga keltirib olamiz. Qaranglar. E'tibor beradigan bo'lsanglar, biz audio qismi bilan ishlamayapmiz. Shuncha audioni shunchaki Ctrl L deb bosamizda, ikkalasini klip va audioni ajratib olamiz va delete deb bosib o'chirib tashladik. Endi o'zimizga kerakli klipga kopiya qilish uchun altni bosib bitta tepaga ko'tarib qo'yamiz. Mana kopiya bo'ldi. Kopiya qilib oldik do'stlar. Endi qiladigan ishimiz effektlar bo'limiga o'tib VR deb yozamiz. Glow preset chiqib keladi bizga. Mana glow chiqdi. Tepasidagisiga beraveramiz glowda. Endi buni biz masalan tabga qarab 0.6 masalan pasaytirib qo'ydim. Mana buni masalan 150 yoki 200 qilib sochaversam bo'ladi. Masalan sal ko'proq qilib sochaylik mana bo'ladi. Va mana buni pasaytirib qo'ysak bo'ladi. Masalan 3 yoki 4 mana shu holga tushirib olsak bo'ladi. Mana buni 200 qilaylikchi bo'ladi. Mana shu holda ham yaxshi. Va xohlasak do'stlar, mana bu yerdan qaranglar, rangini o'zgartirsak bo'ladi. Bitta bosadigan bo'lsak, mana oq rangda turibdi. Xohlasak mana bunaqa qilib qizil yoki boshqacha ranglarga o'tkazib olishimiz ham mumkin. O'zimizga qulay ranglarga o'tkazib olib foydalansak bo'ladi. Biz bu galchkani o'chiramiz. Mana shunaqa oq holatda, o'zini original holatda turaversin bizga hozircha. Bo'ldi. Endi bizga nima kerak? Endi Gaussian blur kerak. Gaussian blur tanlaymiz va buni ham bu yoqqa tap tushirib qo'yadigan bo'lsak, buni 15 beraveramiz. Mana o'ziga yarasha blur effekti hosil bo'ldi do'stlar. Endi opacity bo'limiga kelib olamiz va opacitydan normalda o'rniga biz screen tanlaymiz. Mana o'ziga yarasha neobычный holat yuzaga keldi. Xohlasak do'stlar, masalan buni 50% qilib tushirib qo'yishimiz ham mumkin. Vaziyatga qarab foydalansak bo'ladi. Lekin men buni 100% holatga o'tkazib qo'yaman. Endi e'tibor bersanglar, oldingi va keyingi holatdagi videoni farqi bilindi mana. Endi nima qilamiz? Mana bu yoqqa kelamiz do'stlar. Tak buni bitta bosib boshni o'chirib tashladim. Endi oldingisi va keyingisini bitta kadrda farqlash uchun oldingi videoda aytgandim. Nima qilishimiz kerak? Topdinglar. Vibe tanlaymiz. Vibe degan effektni transition tanlaymiz. Pastga tushib olamiz. Mana vibe. O'zi transitionlar qayerga beriladi? Odatda klipni boshiga, oxiriga beriladi. O'rtaga color yoki boshqa narsalar beraversak bo'ladi. Mana biz boshiga berib qo'ydik. Endi buni farqini ko'rish uchun nima qilamiz? Tab ko'radigan bo'lsak mana oldingi holati, buni tamomini qilaylik, kattaroq qilsak ko'rinadi. Oldingi holati, wow, mana keyingi holati. Ko'ryapsizlar, mana ikkalasini farqi bor do'stlar. O'ziga yarasha yaxshigina farq qiladi. Mana shunaqa effekt berilgan, glow berilgan. Masalan, buni hozir biz shunchaki qilib ko'rdik, lekin buni xohlasak nastroyka qilib o'zgartirib kuchliroq yoki kuchsizroq qilishimiz ham mumkin. Nastroykasi unaqa qiyin emas, o'zingizlarga qulay qilib foydalanib ketaverasizlar. Video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Uzoqlarda o'zingizlar fikringizni yozinglar. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, savol yozinglar. Albatta qo'ldan kelgancha, bilimimiz yetgancha javob beramiz. Instagramda yoki Telegramda, YouTube kanallarimizda. Kerak bo'lsa video ko'rinishida bo'lsa ham tayyorlab beramiz. Keyingi videolarda bundan ham foydali bilimlarni ulashib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.